Moja kuchnia. Liliške. Сюда я немалар ноптешадик. Немайды. Салафанлар ноптешадым, ранги очарып калды. Мен коркая турдым, бул ток рангмы деп. Ой, бичара. Мен. Мана, мен. Я, су жындырып чыгат. Нарага өчүрүп койгам деймин мен. Nimaydi? Rakvina. Bu mana musur paqir. Ot musur paqir. Mana mikrovalnovkalarim ishlab turibdi. Duxovkam. Mikrovalnovkam. Mana ochilyapti. Mana duxovkam. Konkretniy duxovka. O'zi yopiladi. Bu polim mana. Vay bu telefonam, telefon da o'zim. Bu mana opani yopgan bankalari. Juda chiroyli chiqdi. Mana patalogimdagi mana yangilik aytganday, mana qara, hozir yoqaman. Bu spetsialni yana unga deb olinyapti bu. Nilufarga deb. Mana yoqqanimda qanaqa chiroyli bo'ladi, yoritadi. Mana anomni. Nimaydi? Rabochiy zonani yoritadi. Mana. Kuchnya misan kuchnya. Bu gazim, hali gazim o'zim uch yaxshi. Mana qaysi yonar ekan. Hali uncha bilmayman. O'chirar ekan. Bu o'tishga. Bu naqa. Bu svetchalar yonar ekan. Mana bu o'tishgani o'zi. Bu o'chiray bu. Yaxshi bilmayman hali. Bu endi xolodilnikim mana. Mstitelnik. Xolodilnik. Bu ana tagidagi zamorojit qiladigan narsalar. Juda mehki yopiladi. Mana. Men eng yoqadigan joy mana. Mana shu yer menga yoqadi. Nima edi? Napitka qo'yguch joy. Bu mana da qalar. Qatta qatta miya qo'yadi. Baliq qo'yadi. Tuxum qo'yadi. Karam sho'rva qo'yadi degan joylar. Bu lekin hali ishlagan yo'q. Mana tepalar salafaniga men bo'yim yetmayapti mana. Olmayapman. Lekin salafanni olib tashladim. Rosa ham